مرد اوغلانلر نامی برحیات. Kiçik serjant Salohiddin Abdurahmonov. Salohiddin Abdurahmonov 1972-yil 14-yanvarda Namangan viloyatining To'raqo'rg'on tumanida tug'ilgan. 1989-1991-yillarda harbiy xizmatda bo'lgan. 1994-yildan ichki ishlar idoralarida xizmat qila boshlagan. 1997-yil 29-dekabrda diniy ekstremistik guruhning yetakchilaridan birini qo'lga olish paytida martlarcha halok bo'lgan. U O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoniga binoan vafotdan so'ng jasorat medali bilan mukofotlangan. Mard o'g'lonlar nomi barhayot.